Falastinlik bolalarga bag'ishlanadi. Ilohim, o'tganlarni oxirati obod bo'lsin. Yig'lab-yig'lab yoshing qolmadi. Nima gunoh qilganding g'azo? Yorilmagan boshing qolmadi. Erk istading, berdilar jazo. Bolalaring, bechoralaring tuproq bilan bir bo'lib ketdi. Ular qanday katta bo'lishi ochilmagan sir bo'lib ketdi. Ikki dona tishi chiqqan bir bolakayni ko'rib yig'ladim. O'tirishga ulgurganim yo'q. Tik oyoqda turib yig'ladim. Ey Allohim, ularni qabul qil jannating to'ridan endi. Nur yog'ilib tursin yaraqlab, qazilmagan go'ridan endi. Nomsiz ketgan chaqaloqlarni gunohini kim olar bo'yin? O'z bolasin o'ligin qo'lda ko'tarmoqlik qanchalar qiyin. Qaniydi tush bo'lsa hammasi, lekin rostdan bo'lyapti urush. Musulmonlar yig'layotganda musulmonga yarashmas kulish. Ikki dona tishi chiqqan bir bolakayni ko'rib yig'ladim. O'tirishga ulgurganim yo'q. Tik oyoqda turib yig'ladim. Muallif Sodiq Yo'ldoshev. Mikrofon.